nasab bilan o'yin juda ham qiyin bo'ldi. Biz faqat muxlislarimizni xursand qilgan tushdik maydonga. Muxlislarimizga kattakon rahmat aytaman. Shunchalik bizni batishga qilib, shunchalik yordam berishdi. Endi bu o'yinga to'g'ri kelsak, o'yin biz g'alaba qozonmoqchi edik. Endi o'yin shunga to'g'ri keldi. Necha bo'ldi? Bundan hamma xursand. Nasab jamoa juda ham kuchli jamoa. Ancha shakllangan jamoa deb o'ylayman. Endi xudo xolasa Sudyona bilan o'yinda ham shunaqa o'yinlar ko'rsatib, g'alaba bilan qaytib kelishga niyat qilamiz. Xudo xolasa. Hozir jamoamizdan muhit ancha yaxshi. Hamma bolalar bir-birlari bilan yaxshi munosabatda. Xudo xolasa tayyorgarligimiz a'lo darajaga ketyapti. Ikki mahalda mashg'ulotlar o'tkazib boryapmiz. Endi Sudyonaga tayyorgarlik ancha texnikni yashay, taktikni bo'lyapti. Endi Jizzaxda biz o'yinni ko'rdik. Paxtaga bilan ancha yaxshi o'ynashdi. Endi Paxtaga bilan kuchli jamoa, kuchliligi bilindi. Endi Jizzax men o'ylayman, juda ham yaxshi jamoa deb o'ylayman. Endi bizda Jizzaxda qiyin o'yin kutyapti deb o'ylayman. Nimaga desangiz, Jizzaxda ochilish o'yin bo'ladi. Ular ham muxlislarni xursand qilgan tushadi maydonga. Biz ham ancha qiyin o'yin bo'ladi deb o'ylayman. Kim endi yaxshi harakat qilsa, o'sha g'alaba qozonadi deb o'ylayman.